Hayz vaqtida doimiy og'riq qoldiruvchi dori iste'mol qiladigan qizlar va ayollar bu video aynan siz uchun. Hayz paytida yoki hayzdan oldingi kuchli og'riqlar hammani, ya'ni ko'p qizlarni muammosi. Bu paytda ba'zilar bu og'riqlarga chidaydi, ba'zilar og'riq qoldiruvchi dorilar iste'mol qilishadi. Bu normal holatmi yoki davolanish kerakmi? Agar og'riq siz dori ichmasangiz ham qolayotgan bo'lsa yoki qisqa muddatli og'riq bo'lib o'tib ketayotgan bo'lsa, bu normal holat. Agarda siz dori ichmasangiz og'riq o'tmayotgan bo'lsa yoki dori ichganingizda ham og'riq qolmayotgan, yotib qoladigan darajaga borayotgan bo'lsa, bunda albatta tekshirilish kerak, davolanish kerak. Buni sababi endometrioz bo'lishi mumkin, adenomioz, tuxumdon kistalari, yallig'lanishlar borligiga shubha bo'lishi mumkin. O'shaning uchun qizlarimiz ham, ayollarimiz ham hayz vaqtida yoki hayzdan oldin kuchli og'riq bo'lsa, doktorga murojaat qilib tekshirtirib qo'ygani o'zlari uchun, sog'liqlari uchun foydali bo'ladi.